Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Sanjarbek Uskanan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 6 avgust 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mazotol mahallasidamiz. Ya'niki Ulug'bek fermerlar kelganmiz, hurmatiga ko'lar. Bu yoqda bilasizlar, amakalar qanaqa mollar keladi-ya. Xohlaganlarga mana rossiyskiy sigirlardan deysizmi? Sementallardan, lekin bitta narsa aytib ketay. Sementallar bu 1000 km yoki 1.5 km'dan kelmagan. Eng kamida 3000 4000 km'dan kelgan mollar bular. Ahamiyatga olib qo'yasizlar o'shani sizga ham. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolarimizni sizlar ham ko'rishga muvaffaq bo'lsa, hurmatli obuna. Voy mana uni yaramas. Ikkita tishi bor ekan. Endi yoribdi. Bo'g'oz. Tilishni qarang yana uni. Mashalloh. Mashalloh. Hammamizga nasib qilsin. Bunaqa sigirlardan bor. Ulug'bek ko'rinmayapsiz, qalaysiz? Ye, Sanjar aka keldingizmi? Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Bormisiz? Qalaysiz aka? Qalaysiz? Tuzimisiz? Rahmat. Nima gaplar? He, tinchlik omonlik bo'lsin. Sigirda qaladi, yo'qolib qoldingiz? Ha, hozir kelin bir qator ko'rib qo'y, qaysi yilim boshladi ekan bu jonivorlar? Yo'q. Yetilganini sotamiz deb. Bular birinchi qorim hammasi. Hammasi birinchi qor. Endi tish yoryapti. Mana shuni ham o'sha xos tishini ko'rib qoldim-da, bittasi chiqdi, bittasi endi boshlayapti. Endi boshlayapti aka. Birinchi qorimdan. Birinchi qoringa. Sotiladi. Sotiladi. Sifatli go'zal narsalar. Malades. Bo'ylari 1.70 atrofida. Loyim. Yevro maqtanish emas. Men ko'p maqtaganda yomon ko'raman. Lekin Yevropadan ham bunaqangi 1.70 kelmaydi. Sal mindayroq keladi. Bitta yamta kelib qolmasa aka, bunaqa kelmaydi aka. Mashalloh. Qo'zg'abdi yelinlarda. Olsin, boqsin, maza qilsin. Bu yoqda sementall sigirlarimiz bor. Sementall sigir bo'g'ozlarimiz bor. Mana buqa ishqozlariga mana sementallni toza yuztaligidan buqalarimiz. Necha kutdik Ulug'bek buni? Necha kun kutdik bu mollarni? Buni ancha kutdik. Ancha kutdik-a. Buni yetib kelguncha, olib kelib olguncha. Bahodir aka bilan pashni men bir oy, ikki oy, yo'q. Ikki oy emas, bir oydan og'bag'ida rosa gaplashdik-da. Bu mollar kelguncha, voy, voo. Endi qiyinchiligi yo'q, ishni o'zi yo'q. Musofirda yurgan yaqinlarimiz ham qiynalyapti, oson emas. Albatta. Lekin bularni bunchalik yetkazib kelish oson bo'lmadi. Sementall sigirlar. Bular ham o'sha yoqdan keldi-da? Bular ham o'sha yoqdan keldi. Toza narsalar. Mashalloh. Ulug'bek novosa olib chiqamiz-a? Olib chiqamiz. Sotiladi-da bular ham? Hammasi sotiladi aka. Sotiladi-da? Demak, ketdikmi? Ketdik, olib chiqamiz. Ketdikmi o'zi? Qani bismillah, boshladik. Voy jonivorlar, biz kutgan kunlar keldi. Ana. Ulug'bek. Voy mana Angus. Toza Rossiyaniki aka. Mashalloh. To'g'risini ayting, sheriklar qani Angusni? Angus sheriklar qani? Endi keladi. Endi keladimi? To'g'risini ayting lekin, Endi keladi, xudo xolosa. Endi keladimi? Keladi. Bo'ldi. Meni musofirda yurgan aka-uka opa singillarim, sizlarni hech qachon unutmayman. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlar uchun duodamiz, duoda bo'lib turinglar, xudo xolosa. Bundan ham zo'rlarini, bogatniklarni olib kelamiz. Loyim. Inomarkalarni olib kelamiz, xudo xolosa. Mana buqalar. Inomarkalar, meni hojiba hojonalarim bor. Duo qilib turadigan. Salonni narxida bozorda sotiladi. Mana qarang buqalarni. Tozasi 100 taligi. Akalar, haqiqiy toza rossiyskiy sementallar bo'ladi. Hisobga olib qo'yiladi. Bu mamtdan yoki chegaradan tepa tomondan kelmagan. Uzoq joylardan kelgan. Kerak bo'lsa, Bahodir aka dokumentini ham ko'rsataman dedi. Albatta. Mana bitta yana bittasi. Ikki dona bor. Ikki dona bor ekan. Ikki dona. Akamiz bilan gaplashib, Sanjarbek bemalol gapiraveran, kerak bo'lsa qo'liga dokumentini bu mollarni pasportigacha kerak bo'lsa ko'rsatib qo'yaman deydi. Bemalol gapiring ukam deydi. Xudo xolosa. Aka, uruq qolsin. Aha. Uruq qolsin. Uruqqa? Uruq qolsin bu qolardi. Olsin, boqsin, maza qilsin. Tozasi mana aka. Toza 100 taligida mana. Orasiga kirib ketingchi Ulug'bek orasiga. Mollar ichiga. Charchog'i chiqqan yo'q bu buqalar mana. Endi sotkasdan o'tdi bularni kelgani. Soni Ulug'bek bularni, soni. Soni 40 bosh. 40 bosh a? Soni 40 bosh. Ikkita Angus bilanmi yo Angusdan tashqari? Ikkita Angus bilan 40 bosh aka. Semental o'zi 38 bosh a? 38 bosh semental mana. Urib qolsa ham bo'ladi aka. Juda yaxshi. Hammasi buqa bular chiqqani. Hammasi buqa. Bo'ldi. Ana semental sigirlar, xunajilar nechta bular? Bilabmi? Sementa xunajilar ichkadaylar nechta? Sementall 5ta bo'g'ozi bor, 2ta yangi tuqqani bor, ular ham birinchi qoringa. Ularni pulini ayting birinchi. Qaysilarni? Sementallar. Hisobingiz chiqqan bunga? Yo'q. Ular dicha charchog'i chiqsa keyin ko'rsatamiz aka. Bo'ldi. Nayg rossiyskilarchi.
ular da kep kororad, üstü de kelish oramız. Ular da yeni hesap kitabı ular da? Yeni hesap kitabı. Lekin bularken çıxarıp oluyansın? Çıxıp oluyansın hesabı ular da. Eke kepeh baha deydiyo. Kepeh baha mı? Hı. Şunerli. Maşallah, tipi geçip. Eke bu kadar paltaraşka deydi mi? Nüme deydi? Paltaraşka uji. Paltaraşka. Paltaraşka. Bakıydı gen. Urukka. Asasın tuttun o olsa deyiz gene pon ya. Pon rık rık paçka. İne markalar var. Eke beydali. Faşpinoy yok. Hala dezleyin. Mana. Maşallah. Bu kadar karıyla. Hekir edigen bu kadar. Kerendelerden. Yakşı. Ulubek. Labbek ya. Gelin bir gün mollayız. Maktamayımız. Maktaşke. Hoca tuğuk ya. Halk öz baha versin. Huda halası. Min halkı işen hemen. Bugün 30 minta like basıladı. Huda halası. Min Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistanlık, Kazakistanlık. Eki öykü apasınlarım işen hemen 30 minta like bugün basılar Huda halası. Loy, loy. Halası. Komentariye 100 minta bulan Huda halası. Loy. Doğru mu halkım? Bula da Huda halası. Hes canı. Sizlerge işen hemen. Nahlar kanaka ulu beyin bizge nahlar. Nahlar Huda halası yengil eke yolu da. Nah yengil olsa şuna kan komentariden şuna kan like'lar basışadı. Özü bulası ulu beydi firması da buna kan nahlar çıkmaydı. Her doyum çıralı nahlar çıkardı. Biliyorsunuz da. Şu çıkardı satılıp gitardı. Bizge iki yoldan beriyle fakat ayrıntılışke. Mollar haydi olayım Ulubek, o yakka bir haydi olayım. Bana bana. Kuruş çıkarın ya, mollar giriş çıkarın. Kursatçılıydı bu kulağında. Top patlı. Loji basıcı. Bitti bitti kursatçı. Bugün altarı, Xorazmli oğalarım sizlerdi kunuylar igen. Gezdi basıylar. Gezdine basıylar, Surxondaryo, Qashqadaryo. Qashqadaryo. Samarqand, Vodiy. Ooo, Samarqandli akalarımız esimizden çıkıp kaptı ya, Samarqand oğalarımız. Toshkentliler ambarı op koyadı. Vay, Toshkentliler koyun yendi. Okey, menge kaldığı düşü var attı ola. Ulubek oke. Menga qoldim ekan dedi. Telefon qilatdi hamlar dedi. Ulubek oke, molla menga qo'p qo'ying, biz uji ketyapmiz edi shetda, xudo xolasa. Xudo xolasa bugun Toshkentliklar pishdi. Bu qolardi qarang. Okeylar. Davay, davay, davay. Ulubek nech pulga aytib o'ring. 14,5 milliondan 5 dona bor aka. 14 dan 5 dona des ketdi. 14 million 6 ta. 6 bosh. Yo'q. Ketiga. Ali, bilasiz Sanjarbek aka men özüm dengelme, karakterim hem şu dengel. Bolidigen bolidigen narx koyaman. Olsun, baksın, mazaqsın. Ya bo'ldi, men sizni hisobga olib gapiryapman. 6 dona qilib, jupi bilan. Hamiyo jupi bilan. Ha, bo'ldi. 6 ta qilib beraman. 16, 14 dan. 14 million 500 ming so'mdan. 14 dan deding bo'ldi. Ha, bu savdo qilishimiz bilan hamda 15 milliondan deyardim akani. Anchadan beri chiqarmayapsiz siz bilan, ha? Ha, anchadan beri chiqar. Yo, o'zim bilasiz, xarakterim ilgaridan shu bunaqa qo'yib gapirmaydi. Hali ham Ulubek 14 million so'mdan 4 dakika bir olas. İyi, 4 da, 6 da diyelim keçiriz. 14 milyon 500 bin insanından 6 da ket deke. Ağzı namına kadar. Sen kilatın olaydı, bunun başına elin tamam. Bu bey. 84 milyon bunlar gen. Bunu aradım, 14 yazdım ben. Yok. Ha. 84 milyon bunlar. 84 milyon bunlar. Seriyoz ne? Yok, 87 milyonga. Yok yok yok, adaşti zaten. Meyli bir uğrama. İyi. Geliş etip de matli kılayım. Hacı babam duasını alıyoruz. Ha, dayan aşınağa. 85 milyon, ahri gitsin. Başa koşulmayın. Ya koşulmayın, koşmayın, koşmayın. Bu oldu berin, berin berin. Berin. O 14 milyon 200'den doğru kemiydi da. Berin diye yapmasız gibi. 14 milyon 175 milyon bulardı mı? Bol, bol. Kuryas mı? Kankili atıram kımayım beni. Kankili atıram teşekkür ederim. Gel, loca o bir daha. Kaytar değil, o yiğitler. Qaytaring endi oldini ko'rsin, moldi, moldi ko'rsin. Tepani nech pul aytamiz? Ayting. Tevasini 19 milliondan tanlab olsin. 19 dan emas, Ulug'bek. 18 million so'mda shindali shitida olib ketaveradi. E bo'ldi Sanjar aka. 18 million 500 ming so'mdan tevasini tanlab olsin. Yo'q, 18 dan 18 dan jiddiy o'ting, bitta gapiring. Bo'ldi. 18 million 400 ming so'mdan. Yo'q, e. Bo'ldi. 100 mingga talashadigan bo'lamisiz? Shuncha mollarga 100 mingga talashadigan bo'lamisiz? Sanjarbek aka. Bo'ldi, men sizni tushundim. 18 yarimdan emas. 18 million 200 ming so'mdan tanlab ketadi. 18 million 500 ming so'm yomon yetilmadi. Qarang, Ulubek. Keladi 10 ta kattasini tanlab oladi, nech puldan berasiz? Ayting. 18 million 400 ming so'mdan 10 ta katta tanlab olsin. 18 milliondan 180 millionga bas ketaveradi. 18 million 400 ming so'mdan. Sanjarbek aka, bu qolar ko'ryapsizmi? Meyda bu qolmas. Men gapirib olayman.
Qaraylar, hukumat. Mana, mana men ichida yuribman. Meni musofirdagi yaqinlarim ko'rsin, mazza qilsin. Bugun voy strokadan chiqarimi qanaqa bir ishdan chiqsa ham bir charchoq chiqsin bu qolardi ko'rib. Xolasa. Mazza qilsin. Aslida zo'r aytyapti. Mana, mana aka, sandalari. Dozlar tushiraman. Ikkita angusni ichib bilga berasiz. Ha? Ikkita angusni 40 emas, 38 ga berib yuboraman. Nech bilan chadimda? Bilmayman endi. Mana, mana. Ya. Kelishamiz. Chaq deyapsiz, Ulug'bek? Kelishamiz. 36 ga beradigan bo'lyapsizmi? Yo'q. 38 ga beradigan bo'lyapman. Yo'q, 36 ga beradigan bo'lyapsiz. Yo'q, kelishamiz. Kelishamiz, xudo xolosa. Kelishmaydigan ish yo'q. Men bega kelgan birinchi odam bitta yarimta kelishmay qolgan bo'lishimiz mumkin. Lekin 99% odam bilan bega kelgan odam bilan yo telefonda kelishib, ishimiz bitib yurgan. Bundan bag'i ham xudo xolosa bitadi. Bitta qaytarib olinglar, o'ta dadil qaytaringlar chiqani. Shunaqa hammas kallasi menga qarasinchi. Yigitlar, zo'r yordam beryapsizlar, rahmat sizlarga ham. Yana bitta yordam beringlar, qaytaringlarchi. Chot qilib. Zo'r. Qat itaramiz. Qani, hot. Voy, molodets. Ana shunday. Qani. Yurakda o't bo'lsa, butun podani boshlab surib yorsa bo'ladi, aka. Sizda yuragingiz kuchli. Bo'ldi. Tak. Buni da qarang. Voy, mashalloh. Endi bu gap boshqa gap. Endi bu gap boshqa ish bo'ldi. Sanjarbek aka. Labbay. Eng kam oylikda ishlaydigan odamni uyida ham mana shunaqa muqaddam 50 60 ta bo'lsa, xudo xolosa. Loyim, gapingizga 100% qo'shilaman, duodaman. Alloh akbar. Iloh, eng kamida 100 ta bo'lsin. Eng kamida. Kam oylikda ishlaydiganlarim 100 ta bo'lsin, xudo xolosa. Eng kamida. Sh. Ulug'bek. Labbay. Bizga voy, uni nisbatan chiqarib tashlabdi-yu. Emmaydi. Majiza qilmaydi. Ulug'bek, qarang. Labbay aka. Bitta joyga gapiring. Angusilar ham ichida. Xotinimni o'g'lansa Toshkentda bitta telefon qilib, Ulug'bek to'xtat desin. 40 boshni bir joyga oladigan bo'lsam, 16 million 600 ming so'mdan bor ekan. 17 million demayman. Yo'q. To'xtab turing. Kameraga qarab turing. 16 dan g'issa net ketdi. Baraka. 16 dan. Dastlabki sizdan bo'ldi, dastlabki sizdan. Ketdi 16 dan. Yo'q, dastlabki muammo yo'q. Ulug'bek, naqdi so'rayapsiz. Xursandman. O'ta mazza qilyapman. Mashetigachi bitta qo'shaman, yo hay yo yo'q. 16 million 17 million demadim. Bitta tushib gapiring bo'ldi. 16 million 600 ming so'mdan. Bitta tushib gapiring bo'ldi. Bitta tushib gapiring. 16 million 600 ming so'mdan beraman. 4 million so'm yana o'tib beraman. Yo'q, to'xtat. Bizga 4 million pulingiz kerak emas. Bittaga aytayman-a, shuncha mablag' odam 4 millionga qarab qoladimi deysizlar? Bu aniq. Bu 16 yarim dan ketdi. Yo'q. 16. Oxirgi pulni aytayman. Oxirgi pulni 16 million 300 ming so'mdan beradi. Boshqa 1 so'm qo'shmayman. 1 so'm u ham qo'shmaydi olgan odamman. Bo'ldi. Joni sog'mi? Meni yaqinlarim, musofirdagilar, shettadagilar, qadrdonlarga 16 million 300 ming so'mdan hammasi bir joyga bo'lsa, bor baraka mana. Joni sog'. Xalq guvoh mana. Bizda kelgandan keyin unaqa yo'q, bo'lmaydi, qo'ymaydi degan narsa bo'lmaydi. Bo'ldi. 1 so'm qo'shmanglar qolganiga. 16 million 300 ming so'mdan mana va'da. Gapga javob. Gapga javob mana. Gapga javob ketadi, xudo xolosa. Mana pachkasini ham beraman. Bu pachkasini ham beraman. Hammasini bir joyga 16 million 300 ming so'mdan baraka. Bo'ldi. Keyin bitta gap. Labbay. Qoraqalpoqlik odam oladimi? Aha. Vodiylik oladimi? Vohalik oladimi? Toshkent oladimi? Qay olsa ham dastlabkasini polni qilib beraman. Endi bitta ikkita olinadigan bo'lsa qanaqa bo'ladi dastlabki? Shu narsani boshida aytib ketishim esimdan chiqib qolibdi. Savol berishim. Bu meni aybim, kechirasizlar. Ulug'bek, shunga javob berib olsangiz bo'ldi. Ikkita olganga ham dastlabkasi bo'ladi. Qayergacha? Vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraman ikkita o'ganga. Endi buni ustiga katta summa qo'yilmaydi. O'shaning uchun hali bitta o'ganga ham dastlabki deya olmaymiz. Nimagaki katta qo'yilmaydi aka. Bo'ldi. Uni ochig'ini, to'g'risini aytgan yaxshi. Tushundim. Ulug'bek. Labbay aka. Videoni kechiktirmaylik, tezroq qo'yaylik. Qo'yamiz. Xolisa aloqa chiqsin. Men videoni o'chiraman. Mana 7:25 bo'lib soat. Aha. Iloji bo'lsa 8:00 gacha chiqarib olishim kerak videoni. Xudo xolosa chiqaramiz aka. Vujinglatib, akalarning harakati qilsin. Nima qilaylik? Bitta aka haydaylikda. Ha, bitta haydang u yoqda. Hamma ham buni hammasini bir joyga olavermaydi. Kimdir bitta, kimdir ikkita, kimdir to'yga olib qo'yaman kuzga deydi. Beraman deydi. O'shalarga bitta o'tkazamiz aka. Men orada Instagramga bitta olaman. Sanjarbek ustida yozsinglar Instagram kanalim chiqib, menga obuna olib qo'yinglar. Ketdi hozir. Jonivorlar. Boshladik. Boshladik. Yaxshi. To'g'ri ketib ketaveradi.
Keyin bir nimani aytmayapmiz, buni yangi chiqqan kasalliklarga hamma yo'q, bu mollar karantinda turgan, hamma emlamalari bo'lgan. Toza garantiyali mollar aka. Muammo yo'q-a? Muammo yo'q, xudo xolasa. O'zi sizda mol fermingiz polni nazorat ostida. Xudo xolasa. Rossiyani dezinfeksiya. Ushbu doktor ishlaydi, polni nazoratda bo'ladi aka, hamma yo'q. Yo'ni sog'bu, sababi bu yerda sinovlar bor, bo'g'oz mollar bor. Bu yerda hamma joyga xalqqa tarqaydida, o'shancha xalqqa sifatli, original, toza narsa berish kerak. To'g'ri. Mana shu yerdan bitta-bitta o'tayotgan mollarni skrinshot qilib Ulug'bekka tashlasalaringiz bo'ladi. Qochding. Misol hammani ham ko'pchilik erkak kishilar chetda ishlaydi, boshqa qiladi. Doktor opga boshqaga vaqt yo'q. O'shaning uchun garantiyali toza narsa beraylik. Xalq maza qilsin, boqsin, foydalansin. Albatta, birinchi o'rinda duo qilsin, duoda ish ko'p. To'g'ri. Hamma gap duoda. Duo qilinglar, xudomatiga yugurlar, mana shunaqa mollar. Mana kadr ortida xizmat qilyapti turganlarni ham. To'g'ri. Mana shu yerda turgan yigitlarga ham kattakon rahmat. To'g'ri, olib kelgan shopirlargacha tan joni sog' bo'lsin, ha. Jonlari sog' bo'lsin, birinchi o'rinda. Shu darajada mana shunaqa yetkazib kelganiga ham kattakon rahmat. Shu. Ana qani, haydang. Ha. O'tkazing bitta-bitta. Zo'r ishlar tan shu. Haydang. Vo, ana. Shoshilmanglar. Bitta-bitta. Vo. Mana shunday o'tsin. Ana bunaqa. Eshit qarang. Jonivorda. Simbadan ham zo'ri deydi-yu. Simbadan ham zo'ri. Qani. Haydoring. O'tsin. Ajon bo'ldi. Kelajaklar, Angus qarang. Ana, Anguslar boshqa narsadan. O'tsin. Haydoring. Loy punna bo'lsin. Loy punna bo'lsin. Ajon bo'ldi. Mana shunaqa gaplar, akalar, hammalaringizga omad, xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' salomat bo'lasizlar, hurmatli yigitlar. Ulug'bek. Labbek. Katta rahmat. Chaqirmang. Bizning videoni ko'rayotib turgan barcha aka-uka opa singillar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa o'tkazgan vaqtlaringizga umuman achinmaysizlar. Iloyim. Iloyim. Bunaqa video davomli bo'lsin, ko'p bo'lsin. Xalqni doim xizmatda charchamaylik, hech qachon qarimaylik. Rahmat. 100 ga kirganda ham 100 ta molda ko'p xalqqa tarqatib turaylik. Endi qo'lni qisganimdan turavering, ha? Dinklab turaylik aka. Joning sog' bo'lsin, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Yigitlar sizlarga ham rahmat. Katemilar, mana shu yigitlar mana shunchali mollarga qarashdi. Kattakon rahmat. Kadrda o'tirdagi yigitlar zo'r. Joninglar sog' bo'lsin. Rahmat hammaga.